Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, efirda tahlilnoma dasturi. Bilasizmi, bundan bir yil muqaddam, ya'ni 2020-yil 24-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining Oliy Majlisga yo'llagan murojaat nomasida mamlakatimizda kambag'al qatlam mavjudligi ilk bor rasman tilga olingan va aholining bunday qatlamini ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash bo'yicha birinchi marta amaliy chora-tadbirlar amalga oshirila boshlangan edi. O'tgan bir yil davomida bu yo'nalishda ancha-muncha ishlar qilindi. Temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftari kabi mexanizmlar joriy etilib, qanchadan-qancha oilalarga imtiyozli kreditlar, subsidiyalar ajratildi. Eng muhimi, davlatning bunday e'tibor va g'amxo'rligidan bahramand bo'lgan ko'plab oilalar endilikda o'zlarining turmush sharoitlarini yaxshilab oldi. Ayrimlari hatto tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yib, qo'shimcha ish o'rinlari yaratishga ham ulgurdi. 2021-yilda esa bu yo'nalishda yangicha tizim joriy etilishi belgilandi. Prezidentimizning Oliy Majlisga va xalqimizga murojaat nomasida qayd etilganidek, bu yildan boshlab mahallalarda aholini kasb-hunarga o'qitish bo'yicha 1000dan ziyod markazlar tashkil etiladi. Kasb-hunarga o'qitilgan har bir shaxs uchun o'quv markazlariga 1 million so'mgacha subsidiya berilib, buning uchun albatta byudjetdan 100 milliard so'm ajratiladi. O'quv kurslarini tamomlab, o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan fuqarolarga asbob-uskuna xarid qilish uchun esa 7 million so'mgacha subsidiyalar ajratiladi. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, 2021-yil kambag'allikni qisqartirish va aholi farovonligini ta'minlash iqtisodiy islohotlarning bosh maqsadi bo'ladi. Dasturimizdan o'rin olgan hozirgi sharhda shu xususda so'z yuritiladi. Assalomu alaykum. 2020-yil jahon iqtisodiyotini qattiq sinovdan o'tkazgan bo'lsa-da, respublikamizda 197 ta yirik minglab kichik va o'rta korxonalar hamda mana shunday infratuzilma obyektlari barpo etildi. O'tayotgan haftada Fransiyaning mashhur Le Figaro gazetasida O'zbekiston 2020-yilda iqtisodiy inqirozni yengib o'tgan kam sonli davlatlardan biri sifatida qayd etilgani esa yutuqlarimizning yana bir e'tirofi bo'ldi. Ha, o'z paytida ko'rilgan tezkor va tizimli choralar pandemiya sharoitida ham barqaror iqtisodiy rivojlanishni saqlab qolish imkonini berdi. Agar o'z vaqtida inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi tashkil etilmaganda, ishlab chiqaruvchilar va tadbirkorlar moliyaviy qo'llab-quvvatlanmaganda, aholi bandligi va manfaatdorligini ta'minlash hayot-mamot masalasi sifatida kun tartibiga qo'yilmaganda, natijadorlik bo'larmidi? Masalan, inqirozga qarshi jamg'arma hisobidan pandemiyaga qarshi kurashish, aholi va korxonalarni qo'llab-quvvatlash uchun byudjetdan 16 trillion so'mdan ortiq mablag' yo'naltirildi. Eng muhimi, 2020-yil aholini ijtimoiy himoya qilish borasida tub burilish yili bo'ldi. Avvalo, mamlakatimizda kambag'allik mavjudligi ilk bor tan olinib, uni qisqartirish bo'yicha keng qamrovli chora-tadbirlar amalga oshirildi. Xususan, nochor holatga tushib qolgan oilalarning turmushini yaxshilash maqsadida temir daftar tizimi joriy etildi. Bu tizim orqali 527 ming fuqaroning bandligi ta'minlandi. Prezidentimizning parlamentga yo'llagan navbatdagi murojaatnomasida esa 2021-yilda kambag'allikni qisqartirish borasida kompleks yondashuv va nostandart usullarni joriy etish dolzarb vazifa qilib belgilandi. Kambag'allikdan chiqib ketish uchun eng muhim omil nima degan savolga javobimiz shu. Bu insonning intilishi. Eng katta masala. O'z kuchiga tayangan holda aniq maqsad sari harakati bo'lishi zarur. Shu maqsadda kelgusi yili mahallalarda aholining kasb hunarlariga o'qitish bo'yicha 1000dan ziyod markazlar tashkil etiladi. Bunda kasb hunarga o'qitilgan har bir shaxs uchun o'quv markazida o'qishga keldimi 1 million so'mgacha subsidiya beriladi. Buning uchun byudjetdan 100 milliard so'm ajratiladi. O'quv kurslarini tamomlab, o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan fuqarolarga uskunalar xarid qilish uchun 7 million so'mgacha subsidiya beriladi. Shuningdek, har bir tumanning imkoniyati va rivojlanish yo'nalishlaridan kelib chiqib, dehqonchilik bilan shug'ullanadigan oilalarga
10 sutukdan 1 gektargacha yer maydonlari ajratiladi. Ehtiyojmand aholi bandligini ta'minlashga, bandlikka ko'maklashish hamda jamoat ishlari jamg'armasidan 500 milliard so'm yo'naltiriladi. Pandemiya sharoitida o'z ishini yo'qotgan aholini kambag'allikka tushib qolishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Shuning uchun kelgusi yildan boshlab yangicha tizim joriy etiladi. Unga ko'ra vaqtincha ishsizlik nafaqasi 3 barobarga oshiriladi va bunda 6 hujjat talab etiladigan eski byurokratik tartib bekor qilinadi. Yangi mexanizm asosida amalga oshiriladigan barcha chora-tadbirlarning aniq moliyaviy manbalari belgilangan. Bu esa kambag'allikni qisqartirish, ehtiyojmand oilalarning manfaatlarini kafolatli ta'minlash uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Biroq insonning o'zida harakat bo'lmasa, qat'iy maqsad sari intilmasa, uning muammosi o'z-o'zidan hal bo'lib qolmaydi. Shuning uchun ham endilikda ta'bir joiz bo'lsa, odamlarga baliq emas, qo'liga qarmoq berib, baliq tutish o'rgatiladi. Og'ir pandemiya davrida juda katta marrala qo'yildi va shuni bilamizki, o'sha pandemiya davrida bo'lgan muammolardan xulosa chiqib ham o'sha murojaatda o'zini aks topdi. Ayniqsa kam ta'minlangan, muhtoj, vaqtincha ishini yo'qotganlar boshqa bag'riga shamol tegdi o'shalarni. U hayotga ishonchi tegdi. Mana ayniqsa bu yil mana qo'yilgan vazifalar Chilonzor mana tajribasini urg'u berib aytdilar. U nimadan kelib chiqyaptiki? Ishsizliklar, mana muhtojlar, kam ta'minlangan oila bo'lsin, xotin-qizlar bo'lsin, ayniqsa yoshlar bo'lsin, shularning hammasini mahallada hal qilishi. Ishsizlar bilan ishlash, kam ta'minlar bilan ishlash, uni yo'li qanaqa? Hududdagi kelgan imkoniyatdan joylarda kichik-kichik ish joylar tashkil qilish, katta-katta korxonalar rahbarlari bilan birgalikda o'sha tadbirkor bo'ladim, yangi joylar ish tashkil qilib, umuman mahallani hayotini jonlashtirish. O'zi vazifa qo'yilganki, yangi O'zbekiston 3-chi rezonansi poydevor yaratilayotgan ekan, eng birinchi bizning maqsadimiz inson fikrini, xayolini, dunyoqarashini o'zgartirish. Ana o'shanda biz marraga albatta yetamiz. Uni faqat qurib, faqat so'zlar bilan yoki faqat rejalar bilan emas, har bitta rejaga, har bitta tashabbusga tegida katta-katta moliyaviy manba bor. O'zidan-o'zi qilinsin, bajarilsin emas, har bittasiga bittalab manba ko'rsatib beryaptilar. Oson gap emas bu juda. Rahmat shu prezidentimizga. Bu albatta Xudo xolisi o'zining natijalarini beradi. Bu murojaatnoma xalqimizga, ayniqsa ayollarga, onalarni o'sha yurak-yuragini tub-tubigacha yetib boradigan murojaatnoma bo'ldi. Mana oradan salkam 10 kun o'tgan bo'lsa, aynan ayollarimizdan juda ko'plab qo'ng'iroqlar bo'lyapti. Ularni eng ko'p so'rashgan narsaligi bu subsidiya haqida savollar bo'lyapti. O'quv markazlarida bepul o'qitishini eshitdim. Ulardagi boqimandalik hissi yo'qolmoqda. 1 milliondan tashqari propuskni oladigan bo'lsa, o'quv markazini bitirgan har bir fuqaroga 7 milliongacha subsidiya berishi eshitib, ular juda ham yaxshi qabul qilishmoqda va aynan Toshkent viloyati misolida oladigan bo'lsak, mash murojaatnoma o'qilgandan mana bugungacha 3379 nafar ayol 22 ta tuman shahardan shu markazlarda o'qish istagini bildirishdi. Albatta, o'sha har bir inson o'zi harakat qilish kerak. Tadbirkorlikka berilayotgan imkoniyatlardan foydalanib va ajratilgan mablag'ni o'sha maqsadli ishlatsa, biz o'zimiz oldimizga qo'yilgan maqsadga erishamiz deb o'ylayman. Bu mablag'larni joyida, samarali egasiga va tez yetkazib berilsa, o'sha kambag'allikdan chiqarish bo'yicha qilinadigan ishlar yilning oxiriga borib, o'sha ayollar daftari deymizmi, temir daftar deymizmi, ro'yxatda turgan aholimizni ancha kamayishga olib keladi. Kambag'allikni qisqartirish, ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha yurtimizda joriy etilgan tizim, ya'ni temir daftarning shakllantirilishi, oilalar bilan manzilli ravishda ishlash va qo'llab-quvvatlash, qo'li kaltalik qilib turgan yoxud turmush tashvishlariga o'ralashib qolgan minglab yurtdoshlarimizning mushkulini oson qildi. Moddiy yetishmovchilik tufayli hafsalasi pir bo'lgan, ishdan qo'li sovigan insonlarning taqdirida tub o'zgarish yasadi. Men 2009-yil
turmushim o'xshamaganligi sababli ota-onamning uyiga kelganman. Juda ham tushkun ahvolda edim. Kelgan paytim ota-onamning uyiga deyarli turib bir ish qila olmas edim. Bolani eplashga umuman kuchim, madorim yo'q edi. 4 yoshini to'ldirgan edi o'g'lim. Tug'ma nevroz tug'ildi. Tushakka mixlanib qolib, dard chekib yotgan bo'lsam ham umidim uzmadim hayotdan. Behisob shukr deyman. Mana hunar o'rganib, otam sovg'a qilgan mashinkalari orqali ishlab, mahallani yordamida, xotin-qizlarni yordamida, hokimiyatni yordamida o'zimni o'ngladim. Harakat qilib, mana shu darajaga erishdim. Rahmat prezidentimizga mana imtiyozli uylar berilayotgan ekan. Shular qatorida bizaga ham imtiyozli uylar berildi. Hech qachon Xudo menga ber desangiz, o'tirsangiz bermaydi Xudo. Ruhiyatini cho'ktirmasdan olg'a intilish kerak-da. Farzandimni katta qildim mana. 16 yoshga kirdi. 4 yosh edi. Bugungi kunda Ichki ishlar vazirligiga qarashli akademik litseyga hamma imtihonlardan o'tib kirdi. Kambag'allikni yo'qotish maqsadida xalqni ravnaqi uchun mana shu narsalar tashkil bo'lib shu darajaga xalqni olib kelyaptilar. Rahmat prezidentimizga. Yettita farzandim bor. Kattam qiz, 19 yosh. Qolgan 6-tasi voyaga yetmagan o'g'il. 2 yillar oldin shunday kunlar bo'ldiki, vaqti kelgan paytda 200 so'mga bolamga issiq churadigan tabletka ham beramagan vaqtlarim bo'lganda. Haftalab nonsiz o'tirgan vaqtlarimiz ham bo'lgan. Mana Xudoga shukr 30 millionlik kreditda bizlar ham oldik-da o'shandan. 3ta buqob keldik, aylantirdik. 3ta buqaga 3ta anaqa oldik, sigir oldik. Shu kunda yana 30 millionga yana kredit tashaganman sog'in sigirga. Mana yaqinda tovuq oldik 200 ta. Tuxumga kirgan foydaga o'tdik-da endi. Xudo xohlasa ro'zg'orim bemalol terotamanda. Avvalambor prezidentimizga rahmat aytaman lekin. Menga o'xshagan serfarzand oilalari, menga o'xshagan kambag'al oilalari nazarda chetda qoldirmadi. Eng asosiysi prezidentimizning Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasiga asosan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha mahallalarda aholini kasb-hunarga o'rgatadigan mingdan ziyod o'quv markazlari tashkil etiladi. Ushbu tashabbus nafaqat bandlikni ta'minlash, balki mehnat bozoriga talab yuqori bo'lgan malakali mutaxassislarni yetkazib berish hamda oila byudjetini mustahkamlash uchun muhim omil bo'ladi. Mana 2021 yilda prezidentimiz shunday topshiriq sifatida murojaatda aytayaptilarki, aholini kambag'alliklar ro'yxatiga kirgan, kambag'allikdan chiqib ketishi uchun eng muhim omil bu insonning o'zini intilishi dedilar. 2020 yilda bevosita prezident tashabbusi bilan bu ham yangi, analogi yo'q, tajribasi yo'q ayollar daftari joriy qilindi. Mana Qashqadaryo viloyatida 580 mingdan ortiq xotin-qizlarimiz ayollar daftariga kiritildi. Xuddi shunday 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar bo'yicha ham daftar tashkil etildiki, ularni xonadonlariga maxsus ishchi guruh borib, birma-bir suhbatlashildi. Kimni ishlash istagi bor, kim tadbirkor bo'lmoqchi, kim hunar o'rganmoqchi. Mana shulardan tahlil natijasida bugungi kunda viloyatimizda 29 mingdan ziyod xotin-qizlarimiz kasb-hunarga o'qish istagi borligini bildirganlar. 22 480 nafar xotin-qizlarimiz tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagini bildirdilar. Ular 400 milliarddan oshiq kredit mablag'larini ham so'raganlar. Endi bularni amalga oshirish uchun bilasizmi? Mana shu muhtaram prezidentimiz ta'kidlagan mingdan ziyod markazlar orqali biz ularni o'qitish masalalarini o'rtaga qo'yamiz. Tashkil etilishi rejalashtirilayotgan markazlar bevosita xotin-qizlarimizni, yoshlarimizni, fuqarolarimizni o'zlarini ilm olish orqali, hunar o'rganishlari orqali o'z kelajaklarini, o'zlarini farovonligini, turmush tarzini, qolaversa o'sha kambag'allikdan chiqish imkoniyatlarini yanada kengaytiradi. Va albatta bu markazlarni qo'llab-quvvatlash uchun ham prezident tomonidan 100 milliard so'm mablag' ajratilishi belgilab berildi. Subsidiya berish masalalari o'rtaga qo'yildi. Bu oldin bo'lmagan bu narsalar. Mana shunaqa imkoniyatlarni yaratilishi odamlarning kelajakka bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlaydi.
Bugungi qiyin sharoitda shuncha tashabbus va ijtimoiy loyihalarni moliyalashtirish hamda ularni izchillik bilan hayotga tatbiq etish ochig'i dunyoning kamdan-kam davlatlarida kuzatiladi. Bu ham xalqqa bo'lgan yuksak g'amxo'rlik, aholini ijtimoiy muhofaza qilish va turmush sharoitini yaxshilashga qaratilgan alohida e'tiborning ifodasi. Biroq ochig'ini aytish kerak, kambag'allikni qisqartirish, ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha berilayotgan subsidiyalar, yangicha tartib-taomillar ba'zan olis mahalla, qishloq va ovullardagilarga yetib bormayapti. Yetib borsa ham, yangi mexanizmlarning mazmun mohiyatini to'laqonli anglab yeta olmayapti. Bu borada mahalla, sektorlar, xotin-qizlar va yoshlar bilan ishlashga mas'ul bo'lgan tashkilotlardan yanada faollik talab etiladi. Murojaatnomada parlament oldiga ham har bitta yo'nalish bo'yicha nazorat qilish va kerak bo'lsa o'sha chorakda hokimlarni hisobotini, axborotini tegishli vazirlik idoralarini axborotini mahalliy kengashlarda eshitish vazifasi ham qo'yildi. Demak, bu ular bajarayotgan ishni nazorat qilinsa va ular mahalliy kengash oldida axborot bersa, mablag' eng birinchi navbatda qayerga zarur? O'sha ko'chani asfalt qilishganmi, yo'qmi? Kommunikatsiya tizimlariga, yo'l bog'chani ta'mirlashgami, bu bo'yicha o'zlarini aniq takliflarini berishadi va qilayotgan ishlarimiz tez kunlarda o'zining samarasini beradi va korrupsiyani oldini olinadi, byurokratik to'siqlar ham bo'lmaydi va ajratilgan manbalar o'zini joyiga, egasiga yetib boradi deb o'ylaymiz. Oliy Majlis Senat tomonidan bu doimiy ravishda nazorati olib boriladi. Rahmat. Kambag'allikni qisqartirish va aholining yashash sharoitini yaxshilash borasida gap ketganda, yashash minimumi haqida to'xtalmaslikning iloji yo'q. Joriy yilning 1-martidan boshlab bu borada ijtimoiy hayotimizda yana bir yangilik kutilyapti. Ya'ni aholining minimal iste'mol xarajatlari miqdori e'lon qilinadi. Bu esa bevosita kambag'allik chegarasini bilish, shunga qarab samarali choralar ko'rish imkonini beradi. Jahon banki va Osiyo taraqqiyot banki Birlashgan Millatlar tashkilotining taraqqiyot dasturi ekspertlar bilan birgalikda mazkur mezonni, demak, oxirgi hisob-kitoblarni amalga oshirmoqdamiz. Bu mezon bizga nima uchun kerak degan tabiiy savol tug'iladi. Bu mezon orqali kambag'allik darajasini belgilab olinish va ijtimoiy paketga kirgan xizmatlarni amalga oshirishda mazkur mezonlarga kirgan aholi qatlamiga manzilli xizmat ko'rsatish tizimi joriy etiladi. Bundan tashqari o'sha kambag'allikni baholashda deprivatsiya yoki bo'lmasam ko'p o'lchamli usullarni ham biz bevosita ishlab chiqamiz. O'sha oxirgi o'zimizning hisob-kitoblarimizda amalga oshirganimizdan keyin buni keng jamoatchilikka taqdim etamiz va ularni asosli taklif va tavsiyalar asosida mazkur yondashuvlar yanada takomillashtirib boriladi. Endi bevosita minimal iste'mol xarajatlari miqdoriga agar to'xtaladigan bo'lsak, bunda kishining kunlik birlamchi ehtiyojlarini qondirishga sarflanadigan xarajatlar oziq-ovqat, nozik-ovqat mahsulotlari va xizmatlarni o'zida aks ettiradi. Bir kishi kunlik hayot kechirishi uchun bazaviy iste'mol xarajatlar, ya'ni birlamchi ehtiyojlarni qondirish uchun yo'naltiriladigan xarajatlar qiymatidan kelib chiqib, demak, kambag'allikni baholash mezonlari ishlab chiqiladi. Yangi ish joylari yaratish, aholini daromad manbai bilan ta'minlash va kambag'allikni qisqartirishda agrar sohaning muhim o'rni bor. Boisi tomorqa imkoniyatlaridan omilkorlik bilan foydalanishning o'zi oilaga baraka kiritishi shubhasiz. O'tgan yili dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalariga 300 milliard so'm imtiyozli kredit va subsidiya ajratilgani qanchadan qancha oilalarga quvonch, foiz baraka olib kirdi. Ilgari ishsiz edim, sharoitim ham talab darajasida emas edi. Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari jamg'armasidan 20 million kredit oldim. 5000 bosh tovuq qildim. 4800 ta tuxum chiqyapti. Kunlik unaqamizga hisoblasak 4 million 800000 bo'lyapti. 4 kishini ish bilan ta'mirladim. Oilaviy sharoitlar yaxshilanyapti. Xudo xolasa tovuq go'shtlarini ham yo'lga qo'yamiz. Brullar tovuqlarini olib kelib turib, aholiga arzon narxda sifatli qilib chiqaramiz. Biz ham ishxona qursak, biz ham mana shunaqa narsalar yetishtirsak deb havas qilgan edim. Mahalla hokimiyatimiz tomonidan, mahalla komitetimiz tomonidan uyma-uy yurib, holimizdan xabar olib, ixcham ishxona qurib berdi. Mana birinchisiga bodring ekib daromad oldik oilamiz uchun. Mana ikkinchisiga chesnok ekdik. Mana shulardan chiqqan daromadlarni Navro'z bayramlariga olib chiqib, uyimizni
kamchiliklarga ishlatamiz. Chiqqan foydadan xudo xolasi yana bitta mana shunaqa issiqxona qurish niyatimiz bor. Mana yangi uylarni bultur ko'tarib bo'ldik. Mana shu 2021-yilimizda shu uylarni bitirib, mana shu uyimizga ishlatamiz. Bizda mana shu temir daftarda turganlarga yordam berganliklari uchun rahmat. Bugungi kunda mukammal yagona ijtimoiy himoya tizimini shakllantirish hayotiy zaruratga aylanmoqda. Bu borada joriy yildan to'liq ishga tushadigan ijtimoiy reyestr muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Unda temir daftardagi barcha ma'lumotlar qamrab olinadi va ehtiyojmand oilalarga 30 dan ziyod ijtimoiy xizmatlar elektron shaklda ko'rsatiladi. Sirdaryo viloyatimiz yagona ijtimoiy reyestrga birinchi bo'lib eksperimental tarzda 2020-yilda o'tgan edik. Mana endi prezidentimiz kechagi murojaatnomasida butun O'zbekiston Respublika bo'yicha o'sha yagona reyestrga o'tishi aytib o'tildi. Qog'ozbozlik kamaydi, odamlarda sansaronligi kamaydi bu tizimda. Undan keyin faqatgina bittagina pasportiyu bolalarning metrikasi bilan bizga yig'ib olib keladi. Biz olib borib uni ijtimoiy ta'minotga topshiramiz. Ana u shaffoflik bilan yagona reyestr asosida tayinlanadi. Korrupsiya yo'q bunda. Asosan o'sha haqiqiy ehtiyojmand oilalarga, o'sha shunga muhtoj oilalarga tayinlanyapti. Bunda misol uchun yashirin daromadi bor yoki biron joyda uning mashinasi bor yoki ko'proq daromad topadigan joylari o'sha reyestr orqali aniqlanib, ular rad etilib, o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga berilyapti. Murojaatnomada belgilangan keng qamrovli vazifalar, ilgari surilgan tashabbuslar odamlarning muammolarini hal qilish, ularni yangi marralar sari ruhlantirish uchun asos bo'ladi. Zero bir-biridan muhim bu kabi takliflar belgilab olingan ulkan vazifalardan muddao bitta. U ham bo'lsa, quyi tizimga tushib, o'zaro muloqot qilish, shu asnoda jamiyatda uchrayotgan muammolarni hal etib, natijadorlikni ta'minlash va xalq manfaatlariga xizmat qilishdir. Yana bir bor takrorlayman. Jamiyatda o'qituvchi kasbi eng nufuzli va obro'li kasb bo'lishi lozim. Muallimlarimiz bolalarga sifatli ta'lim berish va o'z ustida ishlashdan boshqa narsa haqida o'ylamasligi uchun davlat barcha sharoitlarni yaratib berishi zarur. Bu O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlisga yo'llagan navbatdagi murojaatnomasidan keltirilgan qisqacha iqtibos. Dar haqiqat, bugun ta'lim sifatini yuksaltirishga, o'qituvchilarni qo'llab-quvvatlashga juda katta ahamiyat qaratilmoqda. Chunki bu bejiz emas. Biz bugun o'z oldimizga 3-chi renessans poydevorini barpo etishdek ulug'vor maqsadni qo'yganmiz va bunga ta'lim sifatini oshirish, maktablardagi shart-sharoitlarni yaxshilash, o'qituvchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash orqaligina erishish mumkin. Murojaatnomada qayd etilishicha, joriy yilda muallimlarga munosib sharoit yaratish borasidagi islohotlar jadal davom ettiriladi. Pedagoglar malakasini oshirish, ularning mashaqqatli mehnatini rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratiladi. Ortda qolayotgan haftada poytaxtimizda Chinobod Plaza sanatoriyasining ochilishi va albatta yangi sihatgohning ilk mehmonlari sifatida ustoz murabbiylarining taklif etilgani ham yuqoridagi mulohazalarimizning real isboti. Aziz yurtdoshlar, endigi sharhimizda zamonaviy sharoitga ega sanatoriyada salomatligini tiklayotgan pedagoglarimizning dil izhorlariga quloq tutamiz. Finlandiya, Yaponiya yoki Singapur bu 3 mamlakat ham juda qisqa fursatda 3-chi dunyo davlatidan birinchisiga qadam qo'ygan. Ushbu 3 mamlakat muvaffaqiyatining siri bir nuqtada tutashadi. Barchasining asosida ta'lim hamda ilm-fanga qaratilgan e'tibor turibdi. Shu sababli bugun har 3 jamiyatda o'qituvchilik kasbi yuqori mavqe va obro'ga ega. Quvonchlisi bugun mamlakatimizda ham pedagog bo'lish davri keldi. Jamiyatda o'qituvchi imiji yana tiklandi. Agar so'nggi 4 yillik ko'rsatkichlarni tahlil qilsak, ta'lim tizimida atmosfera butkul o'zgarganining guvohi bo'lamiz. Maktablarda erkak o'qituvchilar soni 30%ga, oliy ma'lumotli pedagoglar soni 22%ga ortdi. Yana bir muhim ko'rsatkich o'qituvchilarning maoshi o'rtacha 2.5 barobarga ko'paydi. Bu raqamlar joriy yilda ham o'sishi kutilyapti. Ochiq aytaylik, 4 yil avval soha egalari bunday o'zgarishlarni tasavvur qilishi qiyin edi. Endi hurmatli ustozlarimiz, muallimlarimiz nafaqat bu haqda o'ylayapti, balki o'zgarishlardan o'zlari bahramand bo'lyaptilar. Zotan pedagog va ziyolilarning obro'sini yuksaltirish, ularning salomatligini tiklash, mehnatini munosib qadrlash bo'yicha yaxlit tizim vujudga keldi.
eng katta masalamiz ma'lumni obro'yini, ilmiy xodimni obro'yini, ziyolilarni obro'yini, ilmiy tadqiqot institutlarini masalalarini birinchi darajaga chiqarmas ekanmiz, biz qo'ygan vazifalarga erisha olmaymiz. O'zbekistonda adolat nuqtai nazardan, iqtisodiyot nuqtai nazardan, ma'naviyat nuqtai nazardan, ma'rifat nuqtai nazardan ishongan kuchim muallimlar, ziyolilar, hamma islohotlarimiz tagida maktab, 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 yana bir marta maktab. Bu o'ta muhim vazifani umummilliy harakatga aylantirish uchun hamma chora-tadbirlarimiz shunga qaratilgan. Tarixdan ma'lumki, xalqimiz, ulug' ajdodlarimiz hamisha ustozlarni e'zozlab, ularni hurmat-izzatini joyiga qo'yib kelganlar. Hazrat Alisher Navoiy inson bolasiga loqal bitta harf o'rgatgan ustozning haqini 100 ming xazina bilan ham ato etib bo'lmaydi deganlar. Biz ustozni otaday ulug' deb bilgan, doimo boshiga ko'targan, ardoqlagan mana shunday ma'rifatparvar xalqning vakillarimiz. Shaxsan men o'qituvchi, muallim deganda o'zim uchun eng aziz va hurmatli bo'lgan ziyoli va zamonaviy samimiy va mehribon insonlarni tasavvur qilaman. Chunki hammamizga ham shu muallim saboq va ta'lim bergan mehribon ota-onalarimiz qatorida bizni hammamizni tarbiyalagan. Ha, davlat rahbari pedagoglarga yuksak ishonch bildiryapti. Eng asosiysi O'zbekistonda eng obro'li inson muallim degan g'oyani ro'yobga chiqarishda yangi yondashuvlarga qo'l urilyapti. Uzoqqa bormaylik, 2021-yilning ilk kunlarida bosh kentimiz Toshkent shahrida qad rostlagan zamonaviy Chinobod Plaza sanatoriyasining ochilishi va sihatgohning ilk mehmonlari sifatida o'z sohalarining fidoilari, ustoz va murabbiylar taklif etilganining o'ziyoq prezidentimizning yurtimiz muallimlariga bo'lgan mehrini, g'amxo'rligini namoyon etadi. Davlatimiz mana o'qituvchilarni, doktorlarni chiroyli koshonaga yig'ib dam oldiryapti, davolatayapti. Men o'shandan juda ham xursandman. Bu tarixda qoladigan narsa bo'ldi. Yaratib berilgan sharoitlar so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Zamonimizning eng baxtli insonlarimiz. Avvaliga rostini aytsam, men ishonmadim. Hayotimda birinchi marta bunday rag'batlantirish bo'ldi. Yigirma besh yillik ishim davomida birinchi marta berilgan imkoniyat bu. Meni mehnatim qadrlanishi ham, mana shunday yo'llanmani berilishi ham. Juda katta taassurotdamiz biz. Avvallari davlarda taxta terardik, ko'cha supurardik. Mana hozir eng zamonaviy sihatgohda dam olyapman men. Sanatoriyaga borib dam olib kelasiz domla. Degandan keyin nihoyatda xursand bo'ldimmi? Prezidentimiz aytgan gapi shunday oldimga keldi-da. Prezidentimiz o'qituvchilarni oldida bergan va'dasini ustidan chiqdi. Xuddiki chet mamlakatga tushib qolgandaysiz. Umumiy qiymati 72 milliard so'mga teng bo'lgan sanator kurort darajasidagi Chinobod Plaza majmuasida dam olayotgan, sog'lig'ini tiklayotgan tajribali o'qituvchilarning kayfiyati a'lo darajada. O'z kasbidan rozi bo'lishi baxti bu aslida. Kim o'ylabdi bundan bir 4 yil, 5 yil oldin o'qituvchi bu darajada obro'ga, bu darajada hurmatga ega bo'ladi deb. Prezidentimiz o'zining ish faoliyatida eng yuqori natijalarga erishgan o'qituvchi pedagoglar respublikamizning eng nufuzli sihatgohlaridan bepul dam oladi degan so'zni aytgan edi. Qay darajada o'shani eshitib xursand bo'lganmiz. Shunday qo'limizga olib bizni dam oldirgani, olib kirib qo'ygandek bo'ladi o'sha gapni o'zi. Mana qarang endi. Qisqa vaqtda mana Toshkent shahrida, poytaxtimizning markazida prezidentimizning tashabbuslari bilan qurib bitkazilgan Chinobod Plaza birinchi bo'lib
Respublikamızda turli hududlarda 80'e yakın o'qituvchilarimiz dam oldu biz. Sanatoriyaga borib dam olib kelasiz domlar, mehnatlaringizni evaziga degandan keyin nihoyatda xursand bo'ldimmi? Prezidentimiz aytgan gapi shunday oldimga keldi-da. Prezidentimiz o'qituvchilarni oldida, xalqni oldida bergan va'dasini ustidan chiqdi. Yana ham ishonchim ortdi. Endi kelib to'g'risini aytdik, bir boshqacha bir dunyoga tushib qoldik-da. Mana shu sanatoriyada birinchi dam oluvchilar bu o'qituvchilar ekanligi bu odamni yana ham ruhlantirdi-da. Bu yilga endi o'quv yilining yakuni bo'yicha 33 ta o'quvchilarimizni bitirdi. Shulardan 24 nafar oliy ta'limga kirishdi. Bu tarixda qoladigan narsa bo'ldi. Yaratib berilgan sharoitlar so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Hamma sharoitlar o'qituvchilar uchun. O'qituvchilarning obro'yini, nufuzini oshirishni yurtmoshimiz yana ham ta'kidlab o'tdi. Zamonimizning eng baxtli insonlarimiz. Buning uchun albatta davlatimiz rahbariga kattakon rahmatlar aytamiz. Ushbu sanatoriy bir vaqtning o'zida 144 nafar, bir yilda esa 4500 nafar kishini sog'lomlashtirish quvvatiga ega zamonaviy sihatgohga eng so'nggi diagnostika va davolash uskunalari olib kelingan. Bular gastrofibroskopiya, kolposkopiya, UTT, zarb to'lqinli davolash, azona terapiya texnologiyalari, eng asosiy jihat davolanuvchilarga maxsus tayyorgarlikdan o'tgan 113 nafar yuqori malakali mutaxassis xizmat ko'rsatadi. Mana shunaqa koshonaning ochilishi juda katta bayramona kayfiyat ulashdi. Bu inshoot iqtisodiyotining rivojlanayotganini, boyligining oshayotganini, salohiyatining kuchayotganidan bir darak. Kengligi, mahobati o'zi kishini hayratga qoldiradi. Xalqimizga bergan katta mukofot bo'ldi deb o'ylayman. Bizning mamlakatimizga avvalo bilimli bolalar kerak. Birinchi bo'lib mana shu o'qituvchilarning mana shu yerga dam olishga kelganining o'zi ham katta bir ahamiyatga ega. O'zim sog'liqni saqlash xodimiman. Ko'zdir sifatida shu narsani aytishim kerakki, ko'z quvonadi. Ko'z quvonsa, dil quvonadi. To'g'risi bu narsalar o'zida o'zi bo'lgan emas. Buning uchun juda katta mehnat, juda katta salohiyat kerak. O'ylaymanki, yillar davomida bu xalqimizga ko'p xizmat qiladi. Kinobot Plaza sanatoriyasining ishga tushirilishi prezidentimiz tomonidan ustoz murabbiylar qadr qimmatini ulug'lash bo'yicha olib borilayotgan davlat siyosatini amalga oshirishga O'zbekiston kasb uyushmalari federatsiyasining qo'shgan munosib hissasi bo'ldi. Kezi kelganda aytish kerakki, keyingi 3-4 yil mobaynida O'zbekiston kasb uyushmalari federatsiyasi tomonidan aholining turli qatlamlari salomatligini tiklash, ularning munosib dam olishiga sharoit yaratish maqsadida Surxondaryo viloyatida Xo'jayi Pok, Sirdaryo viloyatida Yangiyer, Toshkent viloyatida Ko'h Nur sanatoriylari, shuningdek, Mo'ynoq tumanida Oq kema bolalar oromgohi bunyod etildi. Ekspertlarning hisob-kitobiga qaraganda, profilaktik sog'lomlashtirish tadbirlariga ajratiladigan 1 dollar davolash uchun sarflanuvchi 320 dollarni tejab qolish imkoniyatini berar ekan va bu boradagi sa'y-harakatlarda sanatoriylarning ahamiyati juda muhim. So'nggi 4 yilda O'zbekiston kasb uyushmalari federatsiyasi tizimidagi sanatoriy va dam olish uylarida 600 mingdan ziyod fuqaroning sog'lig'i tiklanganini hisobga olsak, shuncha odam tomonidan keyinchalik davolanishi uchun sarflanishi mumkin bo'lgan katta miqdordagi mablag'lar tejab qolinganini anglatadi. Kinobot Plaza sihatgohiga yo'llanma oldim. Bu meni hayotimda birinchi marta bunday rag'batlantirish. Avvaliga rostini aytsam, men ishonmadim. Juda ham quvondim. Faqat men emas, oila a'zolarim, farzandlarim quvondi. Turmush o'rtog'im, mana bo'larkan-ku, o'qituvchiga shunday yaxshi munosabat. Haqiqatan ishlasangiz, o'zingizni ko'rsatsangiz, ma'rifatga bag'ishlasangiz, haqiqatan ham natijasini ko'rar ekanmiz. Men juda ham g'ururlandim. Yaxshi ham o'qituvchi bo'lgan ekanman. Mana avvallari dalalarda paxta terardik, ko'cha supurardik. Mana hozir eng zamonaviy sihatgohda dam olyapman men. Bunga ishonish qiyin, lekin juda ham mamnunman, xursandman. Birinchi navbatda vrachlar ko'rigidan o'tib, zarga tashxis qo'yilgandan keyin muolajalar hammasi belgilandi. Mana shu muolajalarni bizlar tartib bilan olyapmiz har kuni. To'g'risini aytish kerak, mana 4-5 kundan beri mana shu Chinobod Plaza sanatoriyasida dam olyapmiz. Xuddiki chet mamlakatga tushib qolgandaymiz. Birinchi shu sanatoriyaning mehmoni bizlar bo'lishimizning o'zi shu o'qituvchiga bo'lgan hurmat. Haqiqatda bir qadrlanayotganimizni his qilyapmiz-da. 4 kun bo'ldi. Men shaxsan hamma tomonlama o'zimni tetik his qilyapman. Albatta bu bizga yana ham kuch quvvat berib, yana ham yaxshi ishlash uchun, yana ham bir ajoyib mehnat qilish uchun albatta bu zamin bo'ladi. Shu darajada hamkasblarimizga minnatdorki,
biz ham bu joyda ham davolanyapmiz, ham dam olyapmiz, ham tajriba almashyapmiz, ham qanaqadir bir hamma sohada o'zimizga xos zavq olyapmizda. Yoshi ulug' ustozlar bilan suhbatlashib qoldik, ular aytadi: "Voy voy, o'qituvchining davri keldi, 60dan o'tdim-da, qaytadan yoshgarim kelyapti. Sizlarga havasim kelyapti." Hali bu davolanishlar boshlanishi, hali prezidentimiz sog'-salomat bo'lsalar, chet mamlakatlarga ham borib kelasizlar dedilar. Haqiqatda bu haqiqatda bu yerdagi dam olish boshqasiga o'xshamaydi. Go'zal. Mana shu 2021-yilning o'zida mamlakatimizdan 13500 ta ustozlarni dam olishi rejalashtirilgan ekan. Bu albatta o'zimizdan bo'layotgani yo'q. Ustozlarga bo'lgan mehr. Ustozlar qadrlangan yurt albatta obod bo'ladi. Bir oddiy o'qituvchi sifatida yurtboshimizga, mana shu ishlarni tashkil qilgan hurmatli insonlarga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Ushbu zamonaviy sihatgohda mehmonlarning mazmunli dam olishlari uchun 5D kinoteatr, kutubxona, sport maydonchasi, yopiq basseyn, turk hammomi va fin saunasi kabi qulayliklar muhayyo qilingan. O'zbekistondagi eng zo'r sihatgoh hozir shu yerda desak xato bo'lmaydi. Bu yerda bo'lgani uchun gapirayotganimiz, o'zi hozir real bu. Birinchi kelgan kunimni o'zidan juda ham bir inson sifatida, o'qituvchi sifatida ayniqsa juda ham qattiq ta'sirlandim. Bu o'qituvchini 7 yillik qilayotgan mehnatiga yoki jamiyatdagi o'rniga albatta faqat ijobiy ta'sir qilishi mumkin. Endi bu narsani boshida yurtboshimizni o'zlari turganlari juda ham katta ahamiyat kasb etayotganligini bildirib turibdi. Mana shu o'qituvchini kasbini ulug'lashni bu amaliy shaklini ko'rsatib qo'ydilar. Ko'rgan bo'lsangiz, bu yerda o'qituvchilar hammasi oddiy o'qituvchilar, maktab o'qituvchilari aksariyat. Olis-olis masalan tumanlarimizdan kelgan o'qituvchilar mana shularga shunaqa e'tibor berib, shunaqa sharoitlar berib, mana dam olishni tashkil qilinishi men o'ylaymanki juda ham katta tahsinga sazovor ish. Endi prezidentimiz bitta so'zini ham bekorga gapirmaydilar. Mana oxirgi murojaat. Mana hammamiz eshitdik. Hamma e'tibor qilgan joylari ko'p. Takror-takror gapirilyapti. Lekin o'qituvchilarni o'ziga tayanch deb e'lon qilinishi menimcha buni o'zi bir voqeada. Yurtboshimizning maqsadlari hatto bir oddiy ishchi bo'ladigan bo'lsa ham buni saviyasi baland bo'lsin. Hozirgi kunga tayyor bo'lsin. Bilimi kuchli bo'lsin. Juda ham ko'p o'qituvchilar shu yerda kasbdoshlarimiz kelib murojaat qilishdiki, prezidentimiz, rahbarimiz bizga shunchalik ishonch bildirayotgan ekanlar, biz albatta buni yaqin kunlarda buni javobini ijobiy qilib beramiz. Shu o'rinda Chinobod Plaza sanatoriyasining sog'lomlashtirish yo'nalishidagi ahamiyatiga e'tibor qaratsak, ma'lumotlarga ko'ra 2020-yilda yurtimizdagi 40 yoshdan oshgan 850 mingga yaqin aholi tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan va tadqiqot natijalariga ko'ra 11.5% insonda yurak-qon tomir kasalliklari, 2.7% dan nafas yo'llari xastaliklari bezovta qilishi, 8.7% da esa boshqa surunkali kasalliklar mavjudligi aniqlangan. Holbuki bu ko'rsatkichlar yana ham past bo'lishi mumkin edi. Demak, Toshkent shahrida qad rostlagan zamonaviy Chinobod Plaza sanatoriyasi minglab insonlarni sog'lom hayotga qaytarish yo'lida yangi havo olib kiradi. Endilikda oshqozon ichak, oshqozon osti bezi, jigar kasalliklari, qandli diabet qolaversa, o't qopi, oshqozon yarasi bilan og'rigan insonlarni yuqori darajada davolash imkoniyati paydo bo'ldi. Siz guvohi bo'layotgan ushbu muolaja inson asab tizimini tinchlantirish xususiyatiga ega va e'tiborli jihati yangi sanatoriyada davolash muolajalari tibbiy, iqlimiy hamda fizioterapevtik usullarni kompleks qo'llagan holda amalga oshiriladi. Misol uchun yurak-qon tomiri kasalliklari uchun alohida bu yerda yechimlar mavjud yoki oshqozon ichak xastaliklarini davolash uchun alohida yechimlar mavjud yoki bo'lmasa masalan galoterapiya nafas yo'llarini yaxshilash maqsadida maxsus tuzli g'or ham tayyorlangan guvohi bo'lishingiz mumkin.
Ushbu tuzli g'orda nafas yo'llarida muammosi mavjud bo'lgan insonlar kelishlari va ma'lum bir ma'noda mana shu kasalliklarga shifo topishlari mumkin. Здесь проводим лечение и реабилитацию. Chinobod sanatoriyasi oshqozon-ichak, asab, endokrin tizimi kasalliklarini davolash va reabilitatsiyasiga mo'ljallangan. Sanatoriyada shuningdek biokimyo, klinik va gormonal usulda 200 dan ziyod tahlillarni o'tkazishga ixtisoslashgan avtomatlashtirilgan laboratoriya ham xizmat ko'rsatmoqda. Shuningdek fizioterapevtik muolajalar ham bor. Suvosti, limfodrenaj uqalashlar, marvaritli sirkulyar vannalar, yuqori nafas yo'llari, xobil, allergik kasalliklar bilan og'rigan bemorlar tiklanishi uchun galoterapiya muolajalari o'tkaziladi. Barcha davolash jarayonlari bitta binoda o'tkaziladi. Bu dam oluvchilarimiz uchun qo'shimcha qulaylik. Что создает удобство для отдыхающих людей. Chinobod Plaza sanatoriyasidagi davolash muolaja ishlarida mineral suv imkoniyatlaridan ham samarali foydalanilmoqda. Ya'ni Toshkent artizian yer osti suvlaridan chiqayotgan tarkibida 15 ga yaqin mikroelement mavjud bo'lgan ushbu mineral suvlar bugun kunda 10 ga yaqin kasalliklarni, xastaliklarni davolashda samarali hisoblanadi. Mana bizlarning ko'klarga ko'targan o'sha yurtboshimizga tasannolar aytmoqchiman. Maktabimiz masalan 2 tillik, tojik va o'zbek tilida o'qish olib borilyapti. Men o'sha davlat tili o'taman ularga. Masalan o'sha davlat tilidan mana talabalari mana 3 marta respublika olimpiadasiga qatnashib, faxrli 2-chi, 3-chi o'rinlarni egallab ketganlar. Albatta men juda ham quvonib ketdim chunki haqiqatan ham bu yerga kelish bir oddiy qishloqdan bo'lgan o'qituvchi uchun katta sharaf. Bizlar uchun masalan oddiy masalan o'qituvchi uchun shuncha sharoitlarni tayyorlab berganlari uchun juda ham samimiy minnatdorchilik tashakkur aytmoqchiman. Yana bir muhim jihat, dam oluvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlarini ta'minlash maqsadida poytaxtimizda keyingi yillarda barpo etilgan madaniyat va ma'rifat maskanlariga sayohatlar uyushtirilyapti. Ana shunday sayohatlarning galdagisi G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi hamda uning hududidagi Shon Sharaf davlat muzeyiga tashkil etildi. Mozining hayajonli lahzalari va xotiralari, G'alaba bog'i bo'ylab sayohat, ustoz murabbiylar, mehnat faxriylariga ana shunday his tuyg'ularini taqdim etdi. Biz yurtimizda bo'lib turgan obodlik, farovonlikka shukr qilishimiz kerak. Nafaqat shukr qilishimiz kerak. Yoshlarimizni mana shu muzeydagi hujjatlar asosida xalqimizni Ikkinchi jahon urushida ko'rsatgan jasorati, matonati, qahramonligi haqida biz yoshlarimizga doim tarbiya berishimiz kerak. O'qituvchilarga ko'rsatilayotgan izzat-hurmat, ularni birga tashrif berishida juda katta ma'no borki, ular o'z yerlariga borgandan keyin o'quvchilariga vatanga muhabbat, burchga sadoqat, jasorat, mardlik, qahramonlik haqida faxrlanib hikoya qilishadi deb o'ylayman. G'alaba bog'i yodgorlik majmuasidan katta taassurot olgan sayohatchilarning navbatdagi manzili shahar ichidagi shahar, muhtasham Toshkent City ishbilarmonlik markazi bo'ldi. Mehmonlar bu yerdagi so'lim bog'da maroqli hordiq chiqardi. Biz nihoyatda baxtli muallimalarimiz, chunki mana bugun biz Toshkent City'da mehmonmiz. Qolaversa, oynay jahon orqali yangi metroni ko'rganimda mana shu joyga borish rejasi meni tug'ilgan edi. Qarang, shunday bir baxtga erishdimki, men mana shu metroni o'z ko'zim bilan ko'rdim. U yerda yaratilgan sharoitlar, qolaversa, Sergeli tumanidagi bunyodkorlik ishlarini ko'rib, har bir inson hayratdan yoqa ushlaydi. Mehmonlar shu kuni yana markaziy muz maydoniga borib, o'ziga xos qishki tomoshalardan bahramand bo'ldilar. O'qituvchilar maqomini yuksaklarga ko'targanligi uchun, o'qituvchini jamiyatdagi nufuzini oshirish uchun prezidentimiz qilayotgan har bir ishlar uchun chin yurakdan boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Ayniqsa Sergelidagi yer usti metrosidagi qurilishlar, yangi binolar O'zbekistonimizning yangilanayotgan, rivojlanayotgan davlat ekanligidan juda ham faxrlanib ketdim. Yil boshidagi ilk har jihatdan e'tiborga olganda ham zamonaviy loyiha Chinobod Plaza dastlabki mehmonlarda katta taassurot, minnatdorlik hissini uyg'otdi.
Jamiyatimizning eng nufuzli insonlariga ehtirom ko'rsatish avvalo ularning salomatligini mustahkamlashdek xayrli amal prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan. O'zbekistonda eng obro'li inson muallim bo'lishi kerak degan ezgu g'oyaga hamohang. Eng asosiysi 2021 yil davomida yana 13500 nafar ustoz murabbiylar ana shunday e'zozda bo'ladilar. Toki pedagoglar ilm dargohlarida yuksak ma'naviyatli o'g'il-qizlarni tarbiyalashga mos ruhiy quvvat, jismoniy tetiklik bilan shijoatga to'lib ish boshlasinlar. Shu bilan birga aholi salomatligini mustahkamlashdek strategik vazifaga xizmat qiluvchi yangi sanatoriyaning yangi mujdalar bilan kirib kelgan yil avvalida ochilganida ham o'zgacha hikmat bor. Payqaganingizdek, har ikki jihat bir nuqtada birlashyapti. Tan sihatlik ham, ta'lim tarbiya ham ertangi kun degani. Demak, bu sa'y-harakatlar albatta ertangi kun uchun mustahkam poydevor barpo etajak. Bugun hayotimizning hech bir jabhasini davlat xizmatlarisiz tasavvur qilish mumkin emas. Masalan, tug'ilganlik to'g'risida guvohnoma olish yoki nikohni qayd etish, oliy o'quv yurtiga hujjat topshirish, fuqarolikni qayd etish, doimiy yoxud vaqtinchalik ro'yxatdan o'tish, kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish yoki bo'lmasam haydovchilik guvohnomasini olish, bank kreditlarini rasmiylashtirish, har xil to'lovlar, shu kabi ko'plab yumushlar borki, biz ular bilan deyarli har kuni ro'baro kelamiz. Shunday ishlarni hal etishda oldimizda byurokrat to'siqlar, ortiqcha yugur-yugur hamda keraksiz bir qog'ozbozliklar yo'q bo'lishini istaymiz albatta. Eng muhimi bu jarayonda biz korrupsion holatlarga duch kelmasligimiz kerak. Mana shu xohish istaklarimizga to'la javob bera oladigan tizim shubhasiz elektron davlat xizmatlari ko'rsatish sohasi hisoblanadi. Bugungi kunda ushbu tizim mamlakatimizda ham jadallik bilan rivojlantirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlis va xalqimizga yo'llagan murojaat nomasida ayni yo'nalishda ham bir qator vazifalar qo'yildi. Xususan, 2021 yilning oxirigacha elektron davlat xizmatlarini 60 taga ko'paytirib, ularni 300 taga, qolaversa masofaviy xizmatlar ulushini esa kamida 60% ga yetkazish zarur. Hozirgi sharhimiz ushbu sohada mamlakatimizda keyingi yillarda bajarilgan ishlar va joriy 2021 yil rejalari xususida bo'ladi. Aslida davlat xizmatlari sohasi yangi O'zbekistonning mo'jaz tarixi uchun anchayin yangi tizim. Keyingi yillarda jamiyatda barcha tarmoqlarda bu sohaga bo'lgan talab va ehtiyojlar tobora ortib borayotgani ayni haqiqat. Ayniqsa pandemiya sharoitida biz davlat xizmatlari sohasi aholi uchun naqadar zarur ekanligini yanada teranroq angladik. Shu bois O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlisga yo'llagan navbatdagi murojaatnomasida bu yo'nalishdagi ishlar ham e'tibordan chetda qolmadi. Davlatimiz rahbari bu borada real muammolar mavjudligini ta'kidlab, aholining og'irini yengil qilish o'rniga keraksiz qog'ozbozliklar hamon davom etayotganini ta'kidladi. Davlat boshqaruv idoralari faoliyatini tubdan takomillashtirish talab qilinadi. Ko'pgina vazirlik va idoralar faoliyatida qaror qabul qilish haddan tashqari markazlashgan. Hamma hokimlar ham, vazirlar ham, boshqa tashkilotlar ham qog'oz bilan majlisni qancha qisqartirsak, shuncha natija ko'p bo'ladi. Yana bir jiddiy kamchilik shuki, raqamli texnologiyalarning keng joriy etish hisobidan xodimlar soni va ish jarayonlarini optimallashtirish choralari ko'rilmayapti. Shuning uchun kelgusi yil oxiriga qadar elektron davlat xizmatlarini 60 taga ko'paytirib, ularni 300 taga masofaviy xizmatlar ulushini esa kamida 60% ga yetkazishimiz zarur. Albatta, bu yo'nalishdagi ishlar boshqa ko'plab vazirlik va idoralar bilan bir qatorda Davlat xizmatlari agentligi zimmasiga ham ulkan mas'uliyat yuklaydi. Xo'sh, davlat xizmatlari ko'rsatishdagi yangi tizimni yo'lga qo'yish borasida qanday muvaffaqiyatlarga erishildi-yu, yana hali yechimini kutayotgan qanday masalalar mavjud? Dastlab ayni yo'nalishda so'nggi 3-4 yil oralig'ida amalga oshirilgan ishlarning ba'zi raqamlariga e'tibor qaratsak, masalan, davlat xizmatlari markazlari tomonidan 2018 yilgacha bo'lgan
davrda faqat tadbirkorlik subyektlariga 37 turdagi davlat xizmatlari ko'rsatilgan bo'lsa, 2020 yilda 20 dan ortiq davlat xizmatlari joriy qilinganligi hisobiga hozirda 150 ta davlat xizmatlari ko'rsatilmoqda. Shu raqamlarning o'ziyoq bizga ko'p narsani anglatib turibdi va bunday xizmatlardan yurtdoshlarimiz, tadbirkorlar, xususiy biznes sohasi vakillari umuman keng jamoatchilik bahramand bo'lmoqda. Masalan, 2017 yilda tadbirkorlarga 170 mingdan ortiq davlat xizmatlari ko'rsatilgan bo'lsa, 2020 yil davomida jismoniy va yuridik shaxslarga 8 milliondan ortiq davlat xizmatlari ko'rsatildi. Yangi loyiha tashkil etmoqchi bo'ldim. Vaqtida loyiha deganda men bir oyla vaqtim sarflangan. Men kelib davlat xizmatlari markaziga ariza berib ketganimdan so'ng, to'g'risi men xursand bo'lib ketdim. 2 soatdan keyin telefon qilib menga, sizni arizangiz qabul qilindi, inspektor borib ko'radi. Loyihangizni tasdiqlay dedi. Mana bu yangi O'zbekistonning tadbirkorlari uchun haqiqiy imkoniyat, haqiqiy imtiyoz. Oldin misol uchun bitta narsani ruxsatini olish uchun 50 ta 60 ta joyga borib, haligi ruxsatnoma olinardi. Unga ancha vaqtimiz ketardi. Hozirgi kunda o'zi bitta joyga murojaat qilib turib, har bir narsani shu bittada hamma 60 tasini ham olish iloji bor endi. Oldingi ketayotgan vaqtimizdan ko'ra ancha muddat qisqargan, tez ishimiz hal bo'lib ketyapti. Maktabgacha ta'lim muassasasiga navbatga qo'yishga keluvdik. 2 hafta oldin qo'yib ketuvdik. Mana navbatimizga keldi, SMS keldi telefonga, elektron xizmatlar yaxshi ekan. Qabor bu yoqqa bor deb yugur-yugurlar yo'q. Oson, yengil bitvotdi ishlarimiz. Oldinga nisbatan ancha samarali. Bir joydan ikkinchi joyga, misol uchun borgan tashkilotimizda ham aniq ma'lumotlar, qayerga borish kerakligi, nima qilish kerakligini aniq o'zimiz ham bilmasdik. Endi undan so'rab, bundan so'rab yurish bo'lardi. Bu yerda misol uchun hozir hamma kerakli ma'lumotlar bisha mana shu kompyuterda kiritilgan ekan. O'sha bo'yicha operatorlar o'zlari chaqirib, qilib berishligisi bizga ancha ma'qul bo'yapti. Masalaning e'tiborga molik jihatlaridan yana biri shundaki, davlat xizmatlari markazlarida tashrif buyuruvchilar uchun qulay zamon talablarga javob beradigan sharoitlar yaratilmoqda. O'tgan davr mobaynida respublika bo'yicha 130 ga yaqin ana shunday markaz binolari qurib bitkazildi. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida davlat xususiy sherikchilik asosida barpo etilgan davlat xizmatlari markazi innovatsion binosida ham barcha qulayliklar yaratilgan. Mana davlat xizmatlari markazi yangi binosi ishga tushgandan buyon qarorlarga keng, yorug', shinam xonalarda xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bulung'ur tuman davlat xizmatlari markazi tomonidan 2019 yil davomida 48 mingtadan oshiq davlat xizmatlari ko'rsatilgan bo'lsa, 2020 yilda bu ko'rsatkich 70 mingdan ortdi. Bu yilgila bundan ham oshirish ishlari amalga oshirilmoqda. Davlat xizmatlari ko'rsatishda ilgari tadbirkorlik subyektlari davlat ro'yxatidan o'tish uchun 15 kunda avvaro bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda 30 minutda davlat ro'yxatidan o'tkazilib, guvohnomalar taqdim etilmoqda. Ma'lumki, 2020 yil Qoraqalpog'iston Respublikasi Bo'zatov tumani uchun yangilanish va yasharish yili sifatida tarixda qoldi. Tumanda ko'plab bino va inshootlar qatorida davlat xizmatlari markazi binosi ham qurilgani shu yerlik aholining mamnuniyatiga sabab bo'lmoqda. Shu paytga qadar arzimasgina hujjat uchun ham olis hududlarga borishiga majbur bo'lgan tuman aholisi endi vaqt va yo'l xarajatlari qisqarganidan xursand. Bu imoratning ichinda hozirgi kunda xalq qabulxonasi, bosh vazirning ishlar bilan murojaatlarni ko'rishuv qabulxonasi, ZAGS bo'limlari, notarius, adliya bo'limlari joylashgan. Ham bu degani xalqimizga bir ulkan bir yengilliklar, o'zining bir mutajliklarini bir yerdan bitirib ketish imkoniyatini tug'diradi. Markazda hozir bugungi kunda 150 ga shamollash xizmat turlari ko'rsatiladi. 45-50 km qashqadagi yilatlik punktlarimizga de bizlar o'zlarimizning ko'chmali xizmatlarimizni shug'ullantirib, haftasiga bir rad yoki ikki rad ko'chmali xizmat olgan aymoqlarga borib, o'zaqlarida qamrab, xalqning ichiga kirib borib, shunday xizmatlarni ko'rsatib, bugungi kunda endi 9 mingdan oshiq xizmatlarni ko'rsatdik. Yilda bundan ham rivojlantiramiz degan umiddamiz. Bir qog'oz uchun bizlar Kegeyli rayonidan 45 km uzoqlikka qatnaytirgan edik. Hozirgi kunda mineki o'zimizning rayonimiz yangadan ochilganiga qaramasdan bir necha mekemeler bo'y tikladi. Solarning ichinda mineki mamlakatlik xizmatlar o'rayida
не ашылды, соларының қатарында мен жүді қуаншылыман, бізлер іспілермелерге көп үмкәнетлер жаратылды. Бір сөзбенін айтқанда, бізлер үшін әм уақытымыз сежелді, әм нақтымыз сежелді деп рахметлер айтамын. Бұ юналышты рейджелештірілі өткен, бірлемчі ва ұстывар вазифалар хақыда сұхбатлаш үшін, Әділе Вазірлігі хұзурдагі Davlat xizmatlari agentligi bo'lim boshlig'i Fattoh Shokirov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Davlat xizmatlari markazi tomonidan 2021-yilda qanday ishlar qilinishi rejalashtirilgan? Umuman tizimda qanday yangiliklar bo'ladi? Davlat xizmatlari ko'rsatish tizimida eng ustuvor vazifa fuqarolarga, tadbirkorlarga qulaylik yaratish, xizmatdan foydalanish uchun vaqtini tejash, byurokratiyani oldini olish eng asosiy vazifamiz. Fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi prinsipi tamoyil yo'lga qo'yilgan. Shu kungacha 130 ga yaqin shunga o'xshash qulay markazda paydo bo'ldi. Bu yilda litsenziya va ruxsat etish xususiyatiga hujjatlarni rasmiylashtirish bo'yicha maxsus elektron tizim ishlab chiqilyapti hozirdan. Litsenziya ATE deb nomlanadi bu tizimimiz va hujjatlar shu orqali rasmiylashtiriladi. ID kartalarni olish tizimi yo'lga qo'yilyapti, hammamiz bilamiz. Bu yildan shu ID kartalarga ham maxsus elektron raqamli imzolar biriktirilgan bo'ladi ichiga. Shular ham davlat xizmatlarida foydalanishda qo'llaniladi. Yangi xizmatlar joriy qilinishida doimiy rejalarimiz orqali amalga oshiriladi. Bunda hozirda apostilni rasmiylashtirish, elektron tartibda rasmiylashtirishga o'tish borasida ishlar olib borilyapti. Har qanday apostil turlari Tashqi ishlar vazirligidan qo'yiladigan, ta'lim sifat inspeksiyasidan qo'yiladigan va boshqa apostil turlariga markazga kelib hujjatni berish va hujjatga elektron tarzda xorijda tan olinadigan elektron maxsus belgi qo'yish orqali joriy qilish yo'lga qo'yilgan. Intellektual mulk sohasidagi xizmatlarni yo'lga qo'yish rejalashtirganmiz. Bundan tashqari ichki ishlar sohasidagi xizmatlar bor. Oynani tusini qoraytirish xizmati bor. Bu xizmatni to'liq elektroniga o'tkazish uchun yagona portalda joriy qilamiz. Keyin markazlarda fuqarolarga qulaylik yaratishda endilikda har xil ma'lumotnomalar fuqarolardan so'ramasdan tashkilotlar fuqarolar ishini shunday hal qilib berish rejalashtirilyapti. Asosiy vazifalardan biri bu xizmatlarni BPR qilish, ya'ni yengillashtirish. Xizmatlar, yangi xizmat joriy etilayotgan xizmatlar ham davlat xizmatlari markazlarida ham yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida joriy etiladi. Yana 30 dan ortiq xizmatlarni xabarnoma ko'rinishiga o'tkazgan holda elektron tizimda joriy qilish bo'yicha loyiha hukumatga kiritildi. Bu litsenziyalar bo'yicha loyihalar hozirda tayyorlanmoqda va agentlik tomonidan ham 30 ga yaqin yangi xizmatlarni joriy etish bo'yicha ishlar jadal olib borilyapti. Xususan Adliya vazirligi bilan birgalikda 130 dan ortiq ma'muriy tartib taomillar soddalashtirilib, 18 turdagi hujjatlarning davlat organlari tomonidan fuqarolardan talab qilinishiga barham berildi. Bundan tashqari, fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish organlari ma'lumotnomalarini raqamlashtirish borasida ham katta ishlarga qo'l urilib, nikoh tuzish, nikohdan ajralish, tug'ilish va o'lim to'g'risidagi FHDYO arxivlarida saqlanayotgan qog'oz shaklidagi arxiv ma'lumotlarning 99% raqamlashtirildi. Albatta, bunga o'xshash misollarni yana ko'plab keltirish mumkin, ammo murojaatnomada belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash orqali davlat xizmatlari sohasini xalqqa yanada yaqinlashtirib, ulardan foydalanish ko'lamini yanada kengaytirish imkoniyatlari yaratiladi. Kezi kelganda ta'kidlab o'tish joizki, davlat xizmatlarini rivojlantirish raqamli iqtisodiyot hamda elektron hukumatni keng joriy etish bilan bog'liq jarayondir. Shundan kelib chiqqan holda o'tgan 2-3 yil davomida elektron hukumatni rivojlantirish borasida ham ancha-muncha ijobiy natijalarga erishildi. Xususan, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ishga tushirilgan xizmatlar soni 2019-yilda 173 tani tashkil etgan bo'lsa, 2020-yilda 218 taga yetkazildi. 2021-yilda esa ularning sonini 278 taga yetkazish rejalashtirilgan. Shunga mos holda ko'rsatilgan xizmatlar sonida ham o'sish tendensiyasi kuzatilgan. Masalan, 2018-yilda ko'rsatilgan xizmatlar soni 2.4 millionni tashkil etgan bo'lsa, 2019-yilda bu ko'rsatkich 5.8, 2020-yilda esa 9.8 milliontaga yetkazilgan. Va tabiiyki, bunday xizmatlardan foydalanuvchilar doirasi ham yildan yilga ortib bormoqda. Qanaqadir xizmatdan foydalanmoqchi bo'lsam, idorama-idorama yurishga to'g'ri kelar edi. Lekin hozirgi kunda elektron hukumat yordam orqali, masalan, uyda ham yoki oldigina bir mobil ilova orqali to'g'ridan-to'g'ri o'tirgan holda hamma ma'lumotlarni olish imkoniyati yaratildi. Ruhiy kasalliklar dispanseridan va narkologiya dispanseridan ma'lumotnoma olish maqsadida so'rov yubordim. Masalan, oldin idoraga boradigan bo'lsam, yarim kun vaqtim ketar edi va uni bir hafta davomida kutishga to'g'ri kelar edi. Hozirgi kunda elektron hukumat portaliga kirib, to'g'ridan-to'g'ri yuklab olish imkoniyatiga ega bo'ldim.
Davlat xizmatlardan elektron tarzda, ya'ni onlayn foydalanish har tomonlama. Ham vaqt nuqtai nazardan, ham iqtisodiy ko'rsatkichlar jihatidan ancha qulay hisoblanadi. Dunyo tajribasidan ko'rib chiqadigan bo'lsak, davlat idoralari o'zaro integratsiyalashib, inson omilisiz hujjatlar harakatlanishiga erishgan va bu o'z navbatida fuqarolarga davlat xizmatlaridan tez, qulay va oson foydalanish imkoniyatini taqdim etadi. So'nggi yillarda yurtimizda ham mazkur amaliyot anchagina rivojlandi va yaxshi natijalarga erishilyapti. Bu boradagi tahlillarimizni elektron hukumat loyihalarini rivojlantirish markazi rahbari Bahrom Ziyev bilan suhbat orqali davom ettirsak, assalomu alaykum Bahrom aka. Suhbatimiz avvalida elektron davlat xizmatlarining ahamiyati va u bizga nima beradi degan savolga oydinlik kiritib ketsak. 2020-yilda elektron hukumat loyihalarini boshqarish markazi tomonda barcha davlat organlari bilan tizimli ishlash natijasida bir qancha tizimlarni ishga tushirdi. Bu tizimlar nima berdi? O'sha davlat organida biznes jarayonlarini avtomatlashtirishga, ya'ni aholiga onlayn xizmat ko'rsatishga o'tdi. Bu xizmatlarni biz yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali 50 tadan o'sha xizmatlarni joriy eta oldi. O'tgan yil agarda razm so'zi pandemiya davri bo'lib qoldi. Pandemiyada aholi masofadan turib, ya'ni uydan chiqmagan holda bu xizmatlardan foydalanadi. Natijada bugungi kunda xizmatdan foydalanish 15 milliondan oshu arizalar tushdi. Yagona identifikatsiya tizimini joriy etdi. Mana identifikatsiya tizimini biz dekabr oyida joriy etgan bo'lsa, dekabrga qadar 250 mingta elektron hukumat tizimlaridan foydalanuvchilar mavjud bo'lgan bo'lsa, bir oy ichida bizda 3 barobar, ya'ni 700 mingga yaqin yangi foydalanuvchilar yangitdan qo'shildi. Bu juda qisqa vaqt ichida prezidentimizning tegishli qarorlari bilan aholimizga ID kartalar berilishi belgilan, ya'ni pasport tizimini butunlay voz kechish natijasida bosqichma-bosqich ID kartalarni beramiz. Bu ID kartalarni ham aholi vaqtini sarflab, o'sha joylarga yetib borib, migratsiya bo'limlariga borib o'tirmasdan yagona portal orqali arizalarni berish natijasida bir kun muddatda shu ID kartalarga ega bo'ldi. Bundan tashqari, ya'ni pochta bo'limlarida ham davlat xizmatlarini aholiga yetkazish belgiladi. Ya'ni pochta bog'lamalari butun respublikamiz bo'yicha 3000dan ortiq bog'lamalari bo'lsa, bu shu shahar, qishloq, ovullarga ham kirib borgan. Pochta bog'lamasi xizmat ko'rsatuvchi emas, aholi uchun xizmatni o'rgatuvchi joy qildi. Ya'ni aholi o'zi pochta bog'lamasidan turib shu xizmatlardan foydalanishi, bir marta tushunmayotgan joyini so'rashi maxsus o'sha mutaxassislar tomonidan tushuntirish ishlari olib boriladi. Bu narsani tushuntirish natijasida keyingi bosqichda, keyingi xizmatlardan foydalanishda o'zi masofadan turib, o'zini kompyuterdan yoki telefonidan foydalanishi mumkin. Demak, pochta bo'limlarida ham barcha turdagi xizmatlardan foydalanish mumkin. Albatta, elektron axborot tizimlari va resurslarining yagona reyestri ishga tushirildi va elektron hukumat ma'lumotlarini va klassifikatlarni reyestrini ishga tushirdi. Bu ham juda ham katta vazirlik idoralariga juda katta qulayliklar ham yaratildi. Ya'ni hamma biznes jarayonlar raqamlashtirishga o'tdi. Shu bilan birga interaktiv davlat xizmatlaridan foydalanuvchi aholi tegishli xizmatdan foydalanganda davlat idoralarining maxsus boji bor. Bu boj yagona billing tizimi orqali o'tadi. Mana shu yagona billing tizimi orqali biz bu o'tgan yili 6 trillionga yaqin tranzaksiyalar o'tkazildi. Bundan tashqari, elektron hukumat loyihalarini boshqarish markazi Davlat unitar korxonasi tomonidan 2021 yil uchun juda ko'plab vazifalar rejalashtirilgan. Rejaga ko'ra, doimiy va vaqtincha ro'yxatga qo'yish, bakalavriat va magistratura yo'nalishlariga onlayn hujjat topshirish, avtotransport vositalarini onlayn ro'yxatdan o'tkazish, yo'l harakati xavfsizligi sohasida ham davlat xizmatlari elektron ko'rsatiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, yangi interaktiv davlat xizmatlari portalidan 2018-yilda 38.7 ming kishi foydalangan bo'lsa, 2019-yilda ularning soni 77.4 ming kishiga yetgan. 2020-yilda bu ko'rsatkich 380 ming kishini tashkil etgan. Misol uchun, kadastr pasportini shakllantirish masalasi jismoniy shaxslar orasida talab eng yuqori bo'lgan 5 yo'nalishdan biri hisoblanadi. Yagona interaktiv davlat xizmatlari
xizmatlari portalida ko'chmas mulkka oid 17 davlat xizmatlari bor. Ularning 9-tasi davlat kadastrlari palatasi va uning hududiy boshqarmalari tomonidan ko'rsatiladi. Bu 9-ta xizmatlarni biri kadastr pasportini rasmiylashtirish. Kadastr pasporti hammamizga yashil kitob sifatida tanish edi. Endilikda ushbu yashil kitob kichkina plastik kartochka bilan o'zgartirilmoqda. Ya'ni kitob bo'lmaydi, bu yo'lga plastik kartochka bo'ladi. Ya'ni NFC texnologiyalardan foydalanilgan holda. Kadastr pasportini rasmiylashtirish 7 kun davomida bo'ladi. 2021 yil 1 yanvardan u 2 kun qisqartirildi muddati. Kadastr sohasida ko'rsatiladigan davlat xizmatlari bazaviy hisoblash miqdorini 20%ga oldin 3%ga qisqartirildi, ya'ni arzonlashtirildi fuqarolar uchun. O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyatining olis hududlarda joylashgan 50dan ortiq pochta aloqasi bo'limlarida yagona portal orqali 15 turdagi elektron davlat xizmatlari ko'rsatilishi yo'lga qo'yilishi ham muhim yangiliklardan biri. Masalan, Navoiy viloyati Qiziltepa pochta aloqa tarmog'iga qarashli Yuxsun va Uzilishkent aloqa bo'limlari hamda Xatirchi pochta aloqa tarmog'iga qarashli Novod aloqa bo'limi tomonidan bugungi kunda fuqarolarga yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan foydalangan holda jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlarining ko'rsatilishi yo'lga qo'yilgani e'tiborga loyiq. Mahallamizda joylashgan aloqa bo'limlarida ham davlat xizmatini 15 turi ochildi. Ilgari tuman markaziga borib sarson bo'laydik, mablag'imiz yo'lga ketaydi. Hozir mana shu yerda turib hamma ishlarni bajaradigan bo'ldik. Yaqinda men ham nevaramni maktabgacha ta'lim muassasasiga beraman deb tuman markaziga hamsha sarson bo'lib yursam, hozir bu yerda hammasini bitkazib berdi. Bog' shamol hududida, mahallasi hududida ancha davlat xizmatlarini ko'rsatish bo'limi tashkil etilgani bu hududdagi tadbirkorlar, jumladan aholimizga juda yengil qulayliklar yaratildi. Bunday qulayliklar endi mana shu tuman markaziga, davlat xizmatlariga borib yerlarda navbatda turmasdan mana shu joyning o'zida belgilangan vaqtlarda muddatda o'z ishini bitirib ketayotgani yangiliklardan bo'ldi. Prezident murojaatnomasida 2021 yili barcha viloyatlarda qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar markazlari tashkil etilib, ularda yagona darcha tamoyili asosida 100dan ortiq agroxizmatlar ko'rsatish yo'lga qo'yilishi belgilangan. Bu markazlar orqali yerning sifatini yaxshilash, kasalliklarga qarshi kurashish, urug'liklarni tanlash bilan bog'liq muhim xizmatlar ko'rsatiladi. Fermer xo'jaligi bir xizmatlar ko'rsatish markaziga kelib, o'ziga tegishli bo'lgan barcha masalalarga o'z yechimini topa oladi. Jumladan, mazkur markazda o'z faoliyatini ilmiy tadqiqot institutlari, shu bilan bir qatorda agrosanoat majmuiga kiruvchi boshqa vazirlik va idoralar o'zaro jam bo'lgan holatda bu yerda xizmatlar ilmiy asoslangan holda olib boriladi. Maslahat sifatidagi, balkim bu yerda amaliy jihatdagi ham xizmatlar olib boriladi. Jumladan, mazkur markazlarda laboratoriyalar tashkil etiladi. Ya'ni bugungi kunda biz bilamizki, fermer xo'jaliklarimiz ilmiy asoslangan o'sha o'g'itlash tizimini kiritish yoki zararkunanda kasalliklarga qarshi kurashish masalalarida, shu bilan bir qatorda mana shu o'g'itlarni to'g'ri qo'llash masalalarida eng asosiy masalalar sifatida mana shu qishloq xo'jalik mahsulotlari tarkibidagi shu pestitsid, umuman mana shu kimyoviy vositalarning va mineral o'g'itlarning qoldiqlarini ham o'rganilishi muhim ahamiyatga ega, chunki kelgusida bizada mana shu xalqaro standartlarni keng joriy etilishiga va bu esa o'z navbatida eksport salohiyatini yanada oshirishiga xizmat qiladi. Mazkur markaz orqali kelgusida qishloq xo'jaligida raqamlashtirish tizimi joriy etiladi. Muxtasar aytganda, bu yo'nalishdagi ishlar bugun har qachongidan ham ustuvorlik kasb etmoqda. Davlat xizmatlari sohasidagi har qanday yangilik, o'zgarish va yangilanishlar yurtdoshlarimizni befarq qoldirmaydi. Zero, odamlarga qulaylik yaratish, ortiqcha sarsongarchilik va keraksiz qog'ozbozliklarning oldini olish, byurokratiyaga barham berish bugun davlatimiz siyosatining asosini tashkil etmoqda. Demak, xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak degan ulug'vor g'oyani
so'zsiz amalga oshirish yo'lidagi faoliyat muttasil davom ettirilmoqda. Muxtasar aytganda, bu dunyoga kelgan har bir inson o'zi uchun yaratilgan barcha ne'matlardan bahramand bo'lib, hayotning shodligi, lazzatini his qiling. O'zi yashayotgan jamiyatdan minnatdor bo'lib yashashi kerak. Bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning tub negizida ham mana shunday nekbin istaklar mujassam. Zero el tinchligi, yurt osoyishtaligi va xalq farovonligi bosh maqsad darajasiga ko'tarilgan diyorda shunday bo'lishi muqarrar. Aziz yurtdoshlar, siz tahlilnoma dasturi bilan tanishdingiz. Kelgusi haftada ham ezgu islohotlarimiz tahlili bilan yana uchrashguncha sog' salomat bo'laylik. E'tiboringiz uchun rahmat.